o'zbekiston xalq shoiri usmon azim eltuz muxbiri bilan suhbatda xonandalar sanjay va sherali jo'rayev janjaliga umuman aralashmaganini artist bilan teng bo'lish yaxshilikka olib kelmasligini aytdi men bu bo'yicha hech qayerga murojaat qilmadim dedi usmon azim kuy meniki qo'shiq meniki deb talashish o'zbek san'atida bugun bo'lib turgan narsa emas ammo real qaraganda bunda na sherali jo'rayevning na sanjayning huquqi toptalyapti aksincha mening huquqim toptalyapti iltuz muxbiri bu voqealarni o'rganish maqsadida uning ishtirokchilari bilan telefon orqali gaplashdi faqat sanjay bilan bog'lanishning imkoni bi bo'lmadi iltuz muxbiri bilan suhbatda sherali jo'rayevning katta o'g'li shohjahon jo'rayev sanjayga nisbatan hech qanday adovati yo'qligini ammo san'atkor kattalarni hurmat qilishi lozimligini ta'kidladi sanjay ozmi ko'pmi muxlisiga ega dedi shohjahon jo'rayev san'at maydalashishni yoqtirmaydi maydalashgan odam butun umr maydaligicha qolib ketadi bizning oilada uning shaxsiga ijodiga nisbatan hech qanday adovat yo'q faqat o'g'il sifatida otamizga nisbatan aytilgan haqoratli so'zlarni ko'tara olmadik ukam zohir shoh va sanjay o'rtasidagi nizoga ham hurmatsizlik sabab u uzrini so'rab ijodini davom ettirganida olam guliston edi chechenistonda xizmat ko'rsatgan artist 43 yoshli sanjar javberdiyev instagramdagi profilida sherali jo'rayevning o'g'liga otasidan ruxsat olib berishini so'rab bir necha bora qo'shiqlarini yuborganini video videotasmaga olib joyladi unda zohirshoh sanjayga qo'shiqlarini otasiga ko'rsatishga vaqti bo'lmagani qabilida javob bergan oradan 2 yil o'tib zohirshoh sanjay otasining qo'shiqlarini buzib kuylashga haqqi yo'qligi buning uchun otasidan ruxsat olmaganini iddao qilmoqda sanjay gulbadan atirgulim atiringni soch karvon nomli qo'shiqlarni va ularga asos bo'lgan she'rlarni mualliflarning roziligisiz asar yaxlitligini buzgan holda ijro etgani sababli o'zbekiston adliya vazirligi huzuridagi intellektual mulk agentligiga ariza kelib tushgan arizaga ko'ra sanjar javberdiyev qo'shiqlar muallifi o'zbekiston xalq artisti sherali jo'rayev hamda she'rlar muallifi o'zbekiston xalq shoiri usmon azimovdan hech qanday rozilik olmasdan va ular bilan shartnoma tuzmasdan qo'shiqlarni aslini o'zgartirgan holda ijro etgan go'yoki bu bilan mualliflik huquqi va turdosh huquqlar to'g'risidagi qonunni buzgan mazkur qonunga asar qo'shiqni omma oldida ijro etish yoki undan boshqacha tarzda foydalanishda asarning o'ziga nomiga va muallifning ismi sharifi ko'rsatilishiga biron bir o'zgartirish kiritishga faqat muallifning roziligi bilan yo'l qo'yiladi arizada ayni yuqoridagi holatda buning aksi bo'lgani tufayli qo'shiqlarga bo'lgan mualliflik huquqi jiddiy ravishda buzilgani sababli sanjar jaberdiyev ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz yetmish yettinchi moddasi birinchi qismi bo'yicha aybdor deb topilib davo sudga yuborilgan ammo usmon azimning na o'zi na ishonchli vakili sanjay ustidan ariza yozmaganini ma'lum qildi sherali jo'rayevning ikki o'g'lining ijtimoiy tarmoqlarda sanjayni obro'sizlantirishga qaratilgan chiqishlaridan so'ng sanjay ham ketma ket bunga javob qaytardi u chiqishlardan birida karvon ko'rdim deb boshlanuvchi she'r va qo'shiq muallifi na usmon azim na sherali jo'rayev ekani uni bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yilda hofiz xoliq xursandov ikkalasidan oldin kuylaganini aytgan sanjay 2020 yil noyabr oyi oxirida instagramdagi muxlislari bilan bo'lgan jonli muloqotida usmon azim va sherali jo'rayevga qarata qo'shiqlaringni yostiqlaring tagiga qo'yib yotinglar degan buni jo'rayevlar otasiga nisbatan haqorat deb baholashmoqda usmon azim esa eltuz muxbiri bilan suhbatda bu tortishuvlarga javoban artist bilan teng bo'lmayman uning bitta og'zidan yomon so'z ham yaxshi so'z ham chiqaveradi deya munosabat bildirdi